çalışıyor, ictimai tarmoqlarda hatta çalışıyor bo'lgan. Birinchi o'rinda ekspertiza xulosasini o'qib berdim. Harakatni taqiqlovchi qizil chiroqda o'tib ketib, ekspertiza xulosasini olmasdan turib, mana ekspertiza xulosa beryapti. Men aytmayapman, mana ekspertiza xulosasi da aytayapti. Aybdor deb topilgan taqdirda ham kodekslarimizda sud majlisida tartib buzganlik bo'yicha javobgarlik bor. 2 yildan 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Mana shu qonunda belgilab qo'ygan vakolatlarini bajaryapti. Ichki ishlar vazirligiga bir murojaat tariqasida qani so'raylik qani tarozini ikkita pallasi bor, ikkita pallaga qo'yaylik. Yana baribir o'sha yo'l patrul xizmati bo'linmasi boshlig'i javobgar bo'larmidi? Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Xabaringiz bor, joriy yilning 9-iyunidan 10-iyuniga o'tar kechasi Samarqand viloyat Kattaqo'rg'on tuman soliq idorasi xodimi Azizbek Ahmedov yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan ushlangani va unga nisbatan qiynoq qo'llanishi natijasida vafot etgani aytilgan holat ijtimoiy tarmoqlarda katta shov-shuv va ko'pchilikning noroziligiga sabab bo'lgan edi. 3 dekabr kuni Kattaqo'rg'on tuman yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi sobiq boshlig'i leytenant Mehriddin Qo'chqorov va voqea ishtirokchisi kichik serjant Shahboz Rahimberdiyevlarga nisbatan Kattaqo'rg'onda so'nggi sud ishi bo'lib o'tdi. Sud hukmiga ko'ra Qo'chqorov va Rahimberdiyev Jinoyat kodeksining 102-moddasi 1-qismi, 206-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topildi. Sudlanuvchilar 2 yil ichki ishlar organlarida ishlash huquqidan mahrum qilinib, ularning har biriga 2 yil 10 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni manzil koloniyalarda o'tash belgilandi. Tayinlangan jazoning kamligi ijtimoiy tarmoqlarda keskin tanqidlarga uchramoqda. Qadrli kuzatuvchilar, barchamizga ma'lumki, shu yilning eng shov-shuvli voqealaridan biri bo'lgan shu soliqchining o'lim bilan bog'liq sud ishi yaqinda Kattaqo'rg'on tuman sudi jinoiy ishlar bo'yicha sudida ko'rib chiqilib, ularga hukm o'qildi. Hozir ko'pchilik joyda shu norozilik kayfiyatidagi fikr-mulohazalar yuribdi. Shuning uchun biz shu ayblanuvchi Qo'chqorov Mehriddinni advokati Toshkent shahar Justislav advokatlik byurosi advokati Sherzod Muhammadiyevdan bo'lib o'tgan sud umuman ayblanuvchi haqida unga berilgan jazodan rozi noroziligi haqida shuni bir qanday bo'lgan odamlar nimaga e'tiroz bildiryapti, qonunda nima ko'rsatilgan shularni bir aniqlik kiritish uchun biz advokat Sherzod Muhammadiyevga yuzlanamiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Shu ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari shu ijtimoiy tarmoqda qayta shov-shuv bo'lgan holat bo'yicha fikr mulohaza bildirayotgan yurtdoshlar, assalomu alaykum. Men o'sha butun ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida shov-shuv va yurtdoshlarimiz e'tirozlariga, noroziliklariga sabab bo'lgan mana shu Kattaqo'rg'on davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i o'rinbosari marhum Ahmedovning o'limida ayblanayotgan ichki ishlar xodimi Qo'chqorov Mehriddin Shodiyorovichning himoyachisi bo'lib shu ishda qatnashdim. Mazkur jinoyat ishi bo'yicha ayblanayotgan Kattaqo'rg'on tuman IIB Kattaqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limi yo'l patrul xizmati bo'linmasi boshlig'i Qo'chqorov Mehriddin va unga bo'ysunuvchi xodimlar bilan birgalikda 2021-yil 9-iyun kuni kechki vaqtda tuman hududida reydlar o'tkazib yurgan chog'da chorrahaning qizil svetoforida ular to'xtab turgan vaqtida o'sha marhum Ahmedov boshqaruvida bo'lgan Cobalt rusumli avtomashina svetoforni qizilni taqiqlovchi yurib harakatni taqiqlovchi qizil chirog'ida o'tib ketib harakatlarni shuni davom ettirgandan so'ng bular orqasidan kuzatib borib hozir biz ayblanuvchilar ko'rsatmalari guvohlar ko'rsatmalaridan kelib chiqib aytyapmizda. Masalan uchun bizdan men ham siz ham bu narsani guvoh bo'lmaganmiz, lekin ijtimoiy tarmoqlarda ketgan tasvirlarda ham bu yaqqol ko'rinib turibdi.
O'sha orqasidan kuzatib borgan vaqtida yo'lning notekis joyiga kelganda Cobalt avtomashinasi to'xtab qolgandan so'ng bular Cobalt avtomashinasini oldiga o'tib to'xtab bular hujjat taqdim qilishdi, so'ra murojaat qilgandan so'ng marhum Ahmedov qochishga harakat qilgan. Shunda bo'linma boshlig'i Qo'chqarov uni to'xtatib qolib tibbiy ko'rikdan markan shu yerda suhbatlashib hujjat taqdim qilishni so'ragandan so'ng bular marhum Ahmedov qarshilik ko'rsatib tibbiy ko'rikdan o'tmaslikni borib tibbiy ko'rikdan o'tkazishga qarshilik ko'rsatgandan so'ng bular majburiy tartibda borishga harakat qilib o'zlarini boshqarib borgan Spark avtorusumli avtomashinaga mindirish majburlab mindirish chog'ida vafot etgan. Bu holat bo'yicha ekspertiza xulosasiga to'xtaladigan bo'lsak, mana ko'pchilik o'ldirgan, bosib turib o'ldirgan, noqonuniy harakat qilgan ichki ishlar xodimlari degan xulosaga, fikrlarga, e'tirozlarga to'xtalyapti-da. Mana biz sud yakunidagi muzokaramizda ham bunga alohida to'xtalib o'tganmiz. Biz bu fikrlarimizni o'zimiz osmondan olib yoki havodan olib aytayotganimiz yo'q. Shuning uchun men oldimga qo'yib turib, ekspertiza xulosasini to'xtam qismini o'qib bermoqchiman mana. Mana ekspertiza xulosa beryapti. Marhum Ahmedov Azizbekning o'limi o'rta darajali alkogoldan mastlik va kuchli hayajonlanish negizida o'tkir yurak qon tomir yetishmovchiligi bilan asoratlashgan yurakning surunkali ishemik kasalligidan kelib chiqqan deb xulosa beryapti ekspertiza xulosasi mutaxassis. Mazkur holatda mana oshqozonning ovqat massasi bilan to'laligi, ya'ni 1000 ml ovqat massasining mavjudligi va boshqa baland to'lalikda semizlikdagi gavdaning egilishi holati uning o'limining tezlashtiruvchi hamda chuqurlashtiruvchi omil bo'lib xizmat qilgan bo'lishi mumkin degan xulosaga kelganda mavhumlikka. Biz sud tergovi jarayonida mashhur ekspertizani o'tkazgan mutaxassisga savol qo'ydik. Haqiqatda agar bular mana qo'lini qayirib gavdasini bosgan ekan, o'limini tezlashtiruvchi holat bo'libdi o'sha vaqtda. Lekin agar marhum Ahmedov qo'llari qayrilib, gavdasi egilmagan taqdirda to'g'ri yo'lda keta turib ham vafot etishi mumkinmidi degan savolimizga mana bu siz sud tergov jarayonida qatnashgansiz, tasvirga ham olingan bu holatlar o'sha savol javoblarimiz. Mana aytib o'tganimdan keyin bemalol buni havola qilishingiz mumkin mutasaddi. Degan savol qo'yganimizda ekspert mutaxassis aytayaptiki, bu kasallik shunaqa kasallikki, yo'lda to'g'ri keta turib ham vafot etishi mumkin edi deyapti. Demak, bularni hozir harakatlarida marhum Ahmedovning o'limiga sabablik yoki bog'liqlik qani degan savol paydo bo'ldi bizda. Endi hamma joyda Sherzod aka gay xodimlar tomonidan o'ldirib qo'yildi degan narsa bo'ldi. Gap chiqib ketdi-da, to'g'rimi? Xuddi bir qotillar degan tamg'a berilyapti, boshqa berilyapti. Aslida o'sha masalan jinoyat ishi qo'zg'alib, unga ayb e'lov e'lon qilinayotganda ularga tegishli moddalar bilan moddalar qo'yiladi, to'g'rimi? Bu qaysi moddalar qo'yildi va u moddalar masalan necha yilgacha qamoq, qanaqa jazo beriladi? Masalan, odamlarda shunday gap-so'zlar paydo, fikrlar paydo bo'lyapti. Unga kam berdi, odam o'ldirib qo'ygan kam berdi. U aslida odam o'ldirgan deb hisoblasa bo'ladimi? Shularga bir oydinlik kiritingchi. To'g'ri aytyapsiz, faqatda ijtimoiy tarmoqlarda shunaqa e'tirozlar, noroziliklar, balki men bizni fikrimiz bu noto'g'ri fikrlar paydo bo'lyapti-da. Mana men aytdim-ku, birinchi o'rinda ekspertiza xulosasini o'qib berdim. Ekspertiza xulosasidan kelib chiqib javobgarlikka tortiladi, misol uchun bular aybi bormi, yo'qmi? Shu o'rinda mana shu holatda hozir tergov organi tomonidan bularga nisbatan xodimlarga nisbatan ichki ishlar xodimlari Jinoyat kodeksining 102 moddasi 1 qismi, 206 moddasi 2 qismi bilan ayblov e'lon qilinib, sudga berilib, sud tomonidan hattoki shu moddalar bilan aybli deb topilib, hukm e'lon qilindi-da hozirda.
Birinci navbatda bunday bo'layotgan sabab aytganingizdek, butun noroziliklar ijtimoiy tarmoqlarda mana ayb adolat yo'q. O'zbekistonda qonun ishlamaydi degan e'tirozlar bo'layapti-da. Bu e'tirozlarga qo'shilaman haqiqatda men ham. Qonun ishlamaydi degan e'tirozlari to'g'ri, o'rinli. Balkim birov qonunni tushunmasdir, balkim birov qonunni bilmasligi mumkin. Va shuning uchun mana kodeksni bizda ham hozir bildirayotgan fikrlarimizga xuddi shunaqa noto'g'ri fikr, e'tirozlar bo'lmasligi uchun mana kodeksdan oldimga qo'yib, mana kodeksdan ochib o'qib berishim mumkin mana. 102-ikkinchi moddada aytyapti mana, ehtiyotsizlik orqasida odam o'ldirish deyapti. Ehtiyotsizlik orqasida odam o'ldirish. Men birdan bu moddani o'qiganim, ikkinchi bob jazosi, jazosini ham birdan o'qib o'tib ketay, bunga ham to'xtalamiz-da. 102-ikkinchi moddani birinchi qismi bilan ayblab berilgan, ha? Mana 102-ikkinchi moddani birinchi qismi ehtiyotsizlik orqasida odam o'ldirish. 2 yildan 2 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ana endi 206-chi moddaning 1-chi qismi hokimiyat yoki mansab vakolati doirasidan chetga chiqish, ya'ni davlat organi, davlat ishtirokidagi tashkilot yoki fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi mansabdor shaxsining o'ziga qonun bilan berilgan vakolatlari doirasidan chetga chiqadigan harakatlarni qasddan sodir etishi fuqarolarning huquqlariga yoki qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlariga yoxud davlat yoki jamoat manfaatlariga ko'p miqdorda zarar yoxud jiddiy ziyon yetkazilishiga sabab bo'lsa deb. Dispozitsiyasi. Ana endi jazosini qarang. Eng kam oylik ish haqining 150 baravaridan 300 baravarigacha miqdorda jarima yoki 5 yilgacha muayyan huquqdan mahrum qilish yoki 360 soatgacha majburiy jamoat ishlari yoxud 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoki 1 yildan 2 yilgacha ozodlikni cheklash yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi deyilgan. Mana 102, 100 Jinoyat kodeksining 102-chi moddasi, 106-chi moddasi birinchi qismlarini dispozitsiyasini mazmunini o'qib berdim anizdek. Ana endi qarang, bu yerda birinchi navbatda o'zi tergov organining bizni fikrimizcha, biz xulosaga kelganimiz bo'yicha tergov organi qarang, ekspertiza xulosasini olmasdan turib yoki xizmat tekshiruv xulosasini olmasdan turib, mana bu ham ijtimoiy tarmoqlardagi hali bular aybli deb topildimi, topilmadidan turib o'limiga sababchi qotillar degan e'tirozlar sababli jinoyat ishini erta qo'zg'atilishiga sabab bo'lgan. Vaholanki ekspertiza xulosasi mana 28 iyunda yakunlangan. A jinoyat ishi esa 2021 yil 10 iyun kuni qo'zg'atilgan. A bularning harakati, harakatsizligi boyagi aytganimizdek qonun bilan berilgan xizmat vakolatlari doirasidan chiqqan chiqmaganligini aniqlash uchun tergov organi tomonidan Ichki ishlar vazirligiga tayinlangan xizmat tekshiruv xulosasi ham hattoki mana qarang 2021 yil 21 iyunda taqdim etilgan tergov organiga. Tergov organi 2021 yil 10 iyun kuni jinoyat ishi qo'zg'atib holat bo'yicha qanday holat bo'yicha hech qanday asos o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi shov-shuv vahima ko'tarishga endi misol uchun atgan holda jinoyat ishi qo'zg'atilib ular qamoqqa olingan. Sherzod aka, hozir qotillar yangta o'ldirib qo'ydi degan gaplar demak sizni nimangizda o'z aksini topmayapti, isbotini topmayapti. Demak, ularni qanday atash mumkin ayblanuvchilarni? Masalan, xalqimiz umuman ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilarida, boshqalarda, odamlarning orasida xuddiki buni masalan marhum soliqchini shu o'ldirib qo'yganday hammada fikr borda. Buni qanday masalan odamlarga to'g'ri tushuntirish mumkin?
fuqarolarimizga bunu doğru tushuntirish bu meni fikrim. Mana shu qonunchilik, qonun chiqaruvchi organlarimiz bor. Qonunchilik ijrosi ustidan nazorat organimiz bor. Mana adolatli hukm chiqaradigan sud organi bor. Shuni ijtimoiy tarmoqlarda mana mutasaddi idora, tashkilot organlarimizdan chiqib turib fuqarolarimizga haqiqiy holatda qonunda mana bunday vakolatlarga ega bo'lgan bular. Qonun talabi bo'yicha mana bunaqa huquqbuzarlik sodir etgan marhum deb qonun talablarini yotig'i bilan birma-bir tushuntirib berganda shunda endi fuqarolarimiz qanday qabul qiladi, qanaqa fikrda bo'ladi, o'zlariga havola. Lekin mana bu yerda haqiqatan ular qonun ishlamaydi, O'zbekistonda qonunlarimiz ishlamayapti degan e'tirozlar o'rindi, mana qo'shilaman. Chunki mana biz guvoh bo'lib turibmiz. Men tasniflab nima qilib beraman, xolos o'zimni fikrimni mana kodeksdan kelib chiqib bildiraman. Biz sud muzokarasida ham o'zimizni fikrimizni bildiryapmiz. Mana jabrlanuvchi tomon bizni fikrimizni to'liq yetkazib berishimizga to'sqinlik qilib turib, sud majlisida yana bitta qonunimiz ishlamayotganligi yoki bo'lmasa qonun ishlamaganligi e'tibor qaratmayotganligi misol tariqasida hozirgi jarayonda bu o'tgan voqelikni misol keltiradigan bo'lsam, bitta misol mana biz himoyachimiz biz. Himoya dispozitsiyamizdan kelib turib o'z fikrimizni bildiryapmiz qonun doirasida. Jabrlanuvchilar bizni o'sha himoya nutqimizni, himoya fikrimizni to'liq yetkazib berishimizga ham to'sqinlik qila turib sud majlisida to'sqinlik qilyapti. Sud majlisida tartibni buzyapti. Kodekslarimizda sud majlisida tartib buzganlik bo'yicha javobgarlik bor. Yoki bo'lmasa birinchi navbatda ogohlantirish bor. Ogohlantirgandan keyin ham yana tartib buzadigan bo'lsa, sud majlisidan chiqarib yuborib, unda ma'muriy javobgarlik belgilangan. Bunday holatlarga qani hech kim e'tibor qaratmadi-ku. Siz aynan shu himoyangiz ostidagi Mehriddin Qo'chqorovga Kattaqo'rg'on tuman jinoiy ishlar sudiga raislik qiluvchi tomonidan adolatli hukm chiqarildi deb o'ylaysizmi? Mana adolatsiz hukm chiqarildi degan fikrdamiz. Biz o'zi muzokara so'zimizda ham bunga batafsil to'liq ipidan ignasigacha qonunlardagi qoidalarni, qonun talablaridan kelib chiqqan holda muzokara so'zimizda to'liq batafsil to'xtalib o'tib o'z fikrimizni bildirganmiz. Adolatli qonun, adolatli qaror qabul qilindi deb hisoblamaymiz biz. Chunki biz hozir sud qarorini olganimizdan keyin yuqori instansiyaga apellyatsiya shikoyati berishga tayyor turibmiz. Shu xulosaga kelganmiz. Sababi mana hozir qisqacha to'xtalib o'taydigan bo'lsak, mana hozir nima ekan, nima sabab ekan, bular e'tiroz bildiradigan degan yana e'tirozlar bo'lishi mumkin-da. Mana qonunchilik bo'yicha to'xtalib, kodeks bo'yicha mana shunga qisqacha vaqtlaringizni olib to'xtalib o'tmoqchiman-da. Ekspertiza xulosasini aytib o'tdim. Mana mast holatda huquqbuzarlik sodir etyapti. Ichki ishlar organi xodimi guvohi bo'lib turibdi. Xo'p, mayli. Bunga e'tirozlar bo'layaptiki, qarang, telefon bo'lgan bularga xabar bo'lgan, bular oldindan qasd bo'lgan degan vajlar keltirilyapti-da. Jabrlanuvchi tomonlardan ham, hattoki mana ijtimoiy tarmoqlarda fikr bildirayotgan fuqarolarimiz tomonidan ham shunaqa vajlar keltirilyapti-da. Bular telefon bo'lgan. Xo'p, telefon bo'lganda mana muhtaram prezidentimiz aytadi, "Ma, jamoatchilik bilan birga ishlanglar" deyapti. Jamoatchilik bilan birga ishlanglar. Jamoatchilik fikrini olinglar deyapti. Huquqbuzarlik haqida qaysidir fuqaramiz xabar beribdi ichki ishlar xodimiga. Bular, "Yo'q, men bu bilan shug'ullanmayman" deb tashlab ketish kerakmi-da? Vaholanki shu tasodifni qarangki, qo'ng'iroq bo'lgan paytda marhum Ahmedov mast holatda kelyapti-da, svetoforni taqiqlovchi qizil chirog'ida o'tib ketib huquqbuzarlik sodir etdi. Bular o'zi huquqbuzarlikni sodir etganini guvohi ham bo'ldi, deylik. Haqiqiy holatda bu men o'zimdan olib aytayotganim, mana ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan video tasvirlarga qarasangiz ham bu yaqqol ko'rinib turibdi. Endi mana bularga qo'yilgan ayblovga yana qaytadigan bo'lsak, ayblovni yana shunga qaytishimizga to'g'ri keladi-da baribir. Ijtimoiy tarmoqlarda chiqib shov-shuv bo'lib, ovoza bo'lib, ura bo'lganini oqibatida mana shunday ayb bu bo'lmasa-da aybdor hisoblanyapti. Sababi mana keltirib o'taman. Birinchi navbatda
Vayna aytib o'tdim ki 102 moddani birinchi qismida eng yuqori jazo 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish. Eng yuqorisi. Bular aybdor deb topilgan taqdirda hamda 102 birinchi qismi 206 modda ikkinchi birinchi qismi bilan aybdor deb topilgan taqdirda ham qarang ularni birinchi qismining eng yuqori jazosi 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish. Undan yo'q jazosi yo'q birinchi qismining. Endi shunday holatda mana jinoyat kodeksimizda 15-chi moddasida jinoyatlarni tasniflash bor-da. İctimai xavfi katta bo'lmagan jinoyatda hozirgi 2 ta ayblab berilgan jinoyat ishi mana jinoyat kodeksining 2 ta moddasi ham ictimai xavfi katta bo'lmagan jinoyatlar turkumiga kiradi. Ya'ni ictimai xavfi katta bo'lmagan jinoyatlarga qasddan sodir etilib qonunda 3 yildan ko'p bo'lmagan muddatga ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo nazarda tutilgan jinoyatlar shuningdek ehtiyotsizlik oqibatida sodir etilib, qonunda 5 yildan ko'p bo'lmagan muddatga ozodlikdan mahrum qilish tarzidagi jazo nazarda tutilgan jinoyatlar kiradi mana. Ijtimoiy xavfi katta bo'lmagan jinoyat ikkalasi, ikkita modda ham. Shunday ekan, ana endi qarangki bu ikkita modda bo'yicha ehtiyot chorasini qo'llanishini qarang-da. Ehtiyot chorasini qo'llash mana endi qarang, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llanishi mana. Ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish jinoyat kodeksida 3 yildan ortiq muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasidagi jazo nazarda tutilgan qasddan sodir etilgan jinoyatlarga doir hamda ehtiyotsizlik oqibatida sodir etilib, buning uchun Jinoyat kodeksida 5 yildan ortiq muddatga ozodlikdan mahrum qilish tariqasida nazarda jazo nazarda tutilgan jinoyatlarga doir ishlar bo'yicha qo'llaniladi. Tushuntira oldimmi fikrimni? Qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi mana jinoyat protsessual kodeksining 242 moddasida belgilab qo'yilgan. Demak, sud jarayonlarida ham siz aytmoqchisizki, sud jarayonlarida ham ochiqda qolish kerak edi demoqchisizmi? Xuddi shunday. Hozir ikkita ayblab berilayotgan modda. Bu yerda odam o'lyapti-ku endi. Bu yerda bir u ham bir masalan uchun davlat soliq inspeksiyasining boshlig'i o'rinbosari bunday o'ylab qaraganda u ham davlat odami. Shuning uchundir balkim. Ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlardan keyin, ovozidan keyin shunday to'xtamga kelingan deb o'ylaysizmi? To'ppa to'g'ri. Chunki aytdim ki, men nimaga to'xtalib o'tdim. Ekspertiza xulosasi olinmasdan, xizmat tekshiruv xulosasi olinmasdan, shoshma-shosharlik bilan qo'zg'atilib, qamoqqa olingan. Sababi men chunki aytib o'tdim ki, ekspertiza xulosasida bular sababchi emas o'limiga deyapti. Ekspert biz men aytmayapman, mana ekspertiza xulosasida aytayapti. Lekin men o'zimni fikrimni bildirishim mumkin-ku. Mana olaylikda Ichki ishlar vazirligiga bir murojaat tariqasida qani so'raylik qani mana 2021 yilda o'tgan davr mobaynida mastlik holatida qancha yo'l transport hodisalari sodir etildi yoki mana olaylik 2021 yilning o'tgan davr mobaynida qancha yo'l transport hodisasi sodir etildi o'sha yo'l transport hodisasi sodir etilgan yo'l transport hodisalarining uzr necha foizi mastlik holatida sodir etilgan. Undan keyin yana bitta shu ma'lumot berishini iltimos qilardikki, mastlik holatida sodir etilgan yo'l transport hodisalari necha foizi o'lim bilan bog'liq. Mana shu statistik ma'lumotlarni bizga bersa yoki xizmat tekshiruv o'tkizgan mana xodim chiqib turib, bir og'iz ularni vakolatlari to'g'risida, xizmat tekshiruv xulosasida nima to'xtamlarga kelgan, bir chiqish bersa, boya siz savol bergandek, tushunmagan yoki qonunchilikni bilmagan fuqarolarimizga tushuncha bo'lardi. E'tirozlar kamaygan bo'lardi. Biz masalan advokat sifatida himoya dispozitsiyasidan kelib chiqib kodekslarga, qonunlarga tayangan holda qonunda bor narsani olib turib fikr bildiryapmizda. Men o'zim havodan yoki osmondan olib fikr bildirayotganim yo'q, hurmatli
ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, hurmatli yurtdoshlar. Men hozir fikrimizni yana bitta dalili sifatida qonunlarimizga sust holatda ishlayapti deymizmi yoki umuman qonunimiz o'sha taraflar bo'shliq yoki o'sha tarafi ishlamayaptimi degan xulosaga kelishimizga bitta asosimiz yana kecha kuni kecha sud yakun bo'lgan kuni mana ommaviy axborot vositalarimiz har xil kanallarimiz shunday sudni yakuniy xulosasini olyaptida hattoki bizni mana himoya nutqimizni qisqartirib e'tibor bergan bo'lsangiz faqat jabrlanuvchi tomonga qarab ketib qolgan lavhalar ham i fikrlar ham qanday fikrlar muxbir chiqyapti-yu jinoyat jazosiz qolmaydi qotillar javobgarlikka tortildi deb xulosa beryapti. Siz mana sudni protsessida sud jarayonida qatnashgansiz, sud boshlanishida hurmatli raislik etuvchi sudyamiz ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoq muxbirlarini rasman sud ajrimi bilan ogohlantirgan edi. Qachonki sud hukmi e'lon qilinadi, kuchga kiradi, keyin ijtimoiy tarmoqlarda yoki ommaviy axborot vositalarida namoyish qilishlaring mumkin. Agar bu tartib buziladigan bo'lsa, tegishli tartibda chora ko'riladi deb ajrim chiqarilgan sud tomonidan. Bu ajrim ijrosini kim nazorat qiladi yoki kim talab qiladi? Qani bu bo'yicha munosabat bildirildimi? Biz marhumni oila a'zolariga, yaqinlariga o'z hamdardligimizni bildiramiz. Voyaga to'xtalib o'tganimda Ichki ishlar vazirligi organlaridan statistik ma'lumotlarni oladigan bo'lsak, men u kishini marhumni ichgan yoki ichib mashin boshqargan huzurlik sodir etgan deb qoralamoqchi emasman. Bizni himoya ostidagi ayblanuvchilarni huquqlarini ko'rsatib berish, vakolatlarini ko'rsatib berish, ya'ni mana bitta narsaga to'xtalmadik. Ularni vakolatlari deganimizda O'zbekiston Respublikasining 2016 yil 12 avgustdagi ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonunining 22 moddasida aniq va batafsil yoritib qo'yibdi-da. Ichki ishlar organlarining majburiyatlari, ya'ni ichki ishlar organlari fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini yuridik va jismoniy shaxslarning mulkini, shaxs, jamiyat va davlat xavfsizligini himoya qilish bo'yicha o'z vakolatlari doirasida barcha zarur choralarni ko'rishi, jamoat joylarida, shu jumladan ko'chalarda, maydonlarda, istirohat bog'larida, transport magistrallarida, vokzallarda, aeroportlarda, shuningdek ommaviy tadbirlarni o'tkazish chog'ida fuqarolarning xavfsizligini ta'minlashi shuningdek, ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan joyga, hodisa joyiga darhol yetib kelishi, g'ayriqonuniy qilmishlarga chek qo'yishi, fuqarolarning xavfsizligiga tahdidlarni bartaraf etish, ma'muriy jinoyat, ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilganligi holatlarini, hodisa holatlarini hujjatlashtirish vakolatlari belgilab qo'yilgan bo'lardi. Shunday vakolatlarini amalga oshirish chog'ida mana tasvirni ko'rgan bo'lsangiz, mana shu qonunda belgilab qo'ygan vakolatlarini bajaryapti, vazifalarini bajaryapti bular. Buyruq ichki ishlar vazirligi vazirining buyruqlari bor bular soha bo'yicha. Shunday holatlarda mana ichki ishlar organlarining huquqlari, o'sha vazifalarni belgilab qo'yilgan vazifalarini bajarishda ichki ishlar organlarining huquqlari mana fuqarolardan qonunchilikka rioya etishini, g'ayriqonuniy xatti-harakatlarni tugatishini talab qilish, bu talablar bajarilmagan taqdirda esa majburlash choralarini qo'llash. O'z xizmat majburiyatlarini amalga oshirish chog'ida fuqarolarning shaxsini tasdiqlaydigan hujjatlarini tekshirish. Ma'muriy huquqbuzarliklar sodir etgan shaxslar qonunchilikda belgilangan tartibda ushlash va ichki ishlar organlariga olib kelish. Mana buzarlik sodir etilyapti bularni ko'z o'ngida. Uyi xabar kelyapti, telefon qilgan, bular kelishilgan, qasddan qasd bo'lgan bularda degan xulosalar bo'lyapti-da fuqarolarimizda. To'g'ri, xabar kelyapti bularga huquq buzarligi haqida. Bular vakolati doirasida
iş alıp boraman degen vaqtida da oldindan qobul kelyapti-da, huquqbuzarlik sodir etib ketyapti. Nima qilish kerak? İçişler kadın. Gözünü yumup diskarı karak duruş gerek miydi? Küç işletilmeyi degen üsuller. Yani bana ağız hakim rojat kıl yaptı. Karaylıkta bana hazır etkenizde iş olsun. Fakat tarazını iki tepellası bu arada. İki tepellaya koyarız. Bunlar hem ayeti yaptı. Ana bana bu da gayi kadını hem kışlağı bularken marhumdu. Ake ben sizi tanıyım ha. Oturayım, abarıp koyamayın, katmette adamsız. Kayta kayta et yaptı ki, niye bugün hiç kimse itibar karartmayız? Yok dedi, fakat dedi, bunlar dedi, öldürüşken, kastıken, maksatıken. Bunlar, görüntü durup tükmen, işte tarmakta çıkan o şey, tasvirde var bu şanırsa, avazıyam var. Geyi kadım et yaptı, ake, oturayım, ben sizi tanıyım ben. Abarıp koyamayın, oturayım, ne gerek, adam öldürgeniz yok ki. Muamma bu muydu, beni bilin de yaptı. Yani bundan artık kan değil. Bunlar münasebet bildirir ki, ya mamula kılış gereği bu. Mavala marhumdu yakınlardan uzun sorayım ama marhumdu aynen Aziz Ahmet'i marhumdu hatta harekatı yok ki işkenim ama halat bu işe o fikrimde bilir hep. Ama o az, marhum Aziz Ahmet'i ayıptar yok ki buysunmagen yok ki cevapgar nakanuni hareket kıyan akıbatı da öldürmagen uzun ulup kogen diken fikirden yoruldu hemen. Bitti narsanı ayıtıp ütüketeyim bana karen. Min hem içtimai tarmakta biz hem hatta ki bana hem kasıplarımız hem İçtimai tarmağda bana şu vakıya çıkan vakti de umuma mutlaka biz hem karama karşı fikir deydik hazır etken fikirlerimizde. Hakikatte kişiler kadımı ayıdarken degen kolasa deydik biz hem. Lekin bana kanunçilikti, varaklar kurup kanunun içine kirgenimizde bizge bana şu narsalar malum bugün. Yani bana tohtalı bu temen ki eğer küç işletmeyi degen usuller, içki işler organı kadımının zimmasiga yuklatilgan majburiyatlarining bajarilishini ta'minlamasa bular aytayaptimi, murojaat qilyaptimi? O'tiring, oborib qo'yamiz sizni, deyapti. Qarshilik bo'lgandan keyin yoki bo'ysunmagandan keyin men sizni taniyman, deyapti. Yana qaytarib aytayapman bu narsani. Ular aytayapti, muomala qilyapti, tushuntiryapti. Ana shu usullar ichki ishlar xodimining kuch ishlatmaydigan vakolatlari. O'shanda, deyapti. O quyidagi hollarda shaxsan o'zi yoki bo'linma guruh tarkibida jismoniy kuch ishlatish shu jumladan kurashning jang usullarini qo'llash huquqiga ega bo'ladi deb qonunimizda yozib qo'yibdi. Ya'ni jinoyatlar va ma'muriy huquqbuzarliklarni mana shu qanday holatda kuch ishlatishlar. Nima uchun kuch ishlatadi? Unga ham to'xtalib o'tayapti qonunimizda mana. Jinoyatlarga va ma'muriy huquqbuzarliklarga chek qo'yish uchun deyapti. Huquqbuzarlik sodir etildimi bularni ko'z o'ngida to'xtatish kerakmi-da huquqbuzarlikni? Qonunidan kelib chiqyaptimi? Norozi bo'layotgan fuqarolarimiz fikriga qo'shilaylikgan deylik. Ular aytganidek qo'yib yuborganda ham mayli ko'rmadi ham deylik, indamadi ham ketdi deylik. Keta turib biran yana bundan og'irroq oqibat maslik holatida og'ir oqibat sodir etilganda qanday xulosaga kelishimiz mumkin edi? Mana o'ylab ko'ring-ku. Ketyapti. Aytaylik, og'irroq holat sodir bo'ldi bundan ham. Yana baribir o'sha yo'l patrul xizmat bo'linmasi boshlig'i javobgar bo'larmidi? Jumladan jinoyatlarga va ma'muriy huquqbuzarliklarga chek qo'yish uchun mana qonun talabi, qonundan olib o'qiyapman men. Bular harakatlanib kelgan chog'ida o'zini xizmat vazifasiga kiritilgan hududda turibdi. Ko'z o'ngida huquqbuzarlik sodir etilyaptimi? Svetoforni taqiqlovchi qizil chirog'ida o'tib ketib harakat davom etyapti. Bu huquqbuzarlik. Endi qonunda aytganda jinoyatlarga va ma'muriy huquqbuzarliklarga chek qo'yish uchun uni yana biron qorxo sodir bo'lmasin yoki boshqa huquqbuzarlik, undan og'irroq yoki jinoyatlar sodir etilmasligini oldini olish maqsadida ortidan kuzatib boryapti. Ana endi aytayapti, xuddi shu moddani keyingi talablarida ichki ishlar organi xodimining qonuniy talablariga qarshilik ko'rsatilishini bartaraf etish uchun kuch ishlatish vakolatiga ega deyilgan. Qonuniy talab qilyaptimi, hujjat taqdim qilib, ichki borib tibbiy ko'rikdan o'taylik. Yoki bo'lmasam o'z mana tasvirda ham ko'rinib turibdi. Aka, o'tiring, oborib qo'yay. Oborib qo'yaylik, biron korxol bo'lmasin degan talabni qo'yayaptimi bular? Qarshilik ko'rsatyaptimi?
oturma yaptın mı? Hafta maşına gel. Bana bunu kokuyu itibar verilmedi bunu. Sud tamamından, tergov tamamından bu halatlarla. Kaysi hollarda kimlerge güç işletilişi mümkün mesleği hem kursatıp koyulgen kanunda. Bana okup veremem. Hamile darlığı bilgileri sezilip durgen ayarlarge, nagiranlık bilgileri körünüp durgen şahslarge, yaşı anık körünüp durgen ya ki malum bulgen vayage yetmegenlerge nispeten cismani güç işletiş taklanadı deyilgen. İtirazlar buldu. Koy var, kıyneme, kıyne yapsan. Degen ki, nime uçun koy varmadılar en degen savallar buldu da, sud meclisi de, sud tergovi de, ayblan uçularge. Bir yerde yokken ki, mast holatda xubzarlik sodir etip, ya ki içkişiler organı, hadımının taleplerine buysunmagan şahslarga kuş işletilmeydi, kuş işletilişi taqiqlanadi degan joyi yok ekan da qonunda. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, bu advokatni Mehriddin Qo'chqorovning so'zlari va bu tanganing ikkinchi tomoni deyishimiz mumkin. Nimagaki ko'pchilikda avvalam aytib o'tdik, shu kungacha umuman ijtimoiy tarmoqlarda, matbuotda juda katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan shu soliqchining o'limida bevosita shu ichki ishlar xodimi, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimlarini aynan shular tomonidan o'ldirilgan degan gaplarning chiqib ketishi va bugungi, masalan, kechagi sudda ularga nisbatan tayinlangan jazoni juda kam deb ko'rsatilayotganiga bular bir munosabat edi, hurmatli kuzatuvchilar va bu jazoni ham mana shu Mehriddin Qo'chqorovning shu advokatlari hali adolatli emas deb hisoblashyapti.